Yoshi ulug' insonlarga hurmat va ehtirom ko'rsatish, ularga g'amxo'rlik qilish milliy mentalitetimizning asosini tashkil etadi. Mahalla xayriya jamoat fondi Surxondaryo viloyat bo'limi boshqaruvi tomonidan 9 may xotira va qadrlash kuni munosabati bilan o'tkazilgan tadbirlarda bu jihatlar yana bir bor o'z ifodasini topdi. Xotira va qadrlash kuni arafasida keksalarga ehtirom ko'rsatish borasida amaliy ishlarning hajmi yanada kengaydi. Jumladan mahalla fondi Surxondaryo viloyat bo'limi boshqaruvi tashabbusi bilan 9 may xotira va qadrlash kuni munosabati bilan Termiz shahrida bir guruh faxriy nuroniylar holidan xabar olindi. Nuroniylar o'zlariga ko'rsatilayotgan g'amxo'rlikdan mamnun ekanliklarini alohida e'tirof etdilar. 1941 yil bizlar yosh bola tashqarida yotgan edik. O'sha vaqtda kolxozlarda katta bir joyida bitta radio karnay bo'lardi. O'sha yerdan tang otar vaqtda nemis fashizmi Sovet ittifoqiga qarshi urush boshladi degan gap bo'lgandan keyin butun xalqlardagi tushib hammamiz joyimizdan turib onalarimiz yig'lab qanday bo'ladi bu dedi. Hech qancha vaqt o'tmasdan yoshi urushga to'g'ri keladigan farzandlarni hammasini urushga olib ketdi. Bizda ham 3 akamiz ketib qoldi. Tog'alarimiz ketdi. Mehnat qilish faqat yoshlarga, qarilarga, ayollarga qoldi. Hamma narsa front uchun deb e'lon qilindi. Biz hammamiz kecha kunduzi bilan 10 yoshar, 11 yoshar bolalar ham dalaga chiqib ishlab 1 soat, 2 soat o'qib darsda qolgan vaqtini mehnat qilib, eng og'ir kunlarni boshimizdan o'tkazdik. Topgan narsamizni hammasi kiyim-kechak bormi, oziq-ovqat mahsuloti bormi, otlar bormi, bularni hammasini front uchun deb olib ketildi. Nihoyatda og'ir ocharchilik, qiyinchiliklarni o'zbek xalqi o'zini boshidan kechirdi, lekin martlarcha turib front orqasida o'ziga beriktirilgan xizmatni ado etdi. O'zbekistonga millionlab odamlar oqib kelishdi. Qanchadan qancha yosh bolalar Rossiyadan, Ukrainadan, Belarusiyadan, boshqa respublikalardan keldi. Ular mana shu O'zbekistonga kelib panoh topib sherda ko'p odamlar bu bolalarni o'zlariga farzand qilib olib, tarbiyalab katta ishlarni amalga oshirdi. Albatta urush bu dahshatli edi. Uni Xudo ko'rsatmasin. Bugungi tinchlik kunlarga shukrona qilib har bir odam o'z qo'lidan kelganicha xizmat qilib, halol xizmat qilib yurtimizni yana obod bo'lishi, gullab yashnashiga katta e'tibor berish kerak. Muhtaram prezidentimiz frontda demak qatnashgan, front orqasida xizmat qilgan bobolarimizni, fuqarolarimizni hurmat qilib har yili bularga katta-katta sovg'alarni ulashib, hollardan xabar olib, diyordan berib, katta sharoit yaratib berib, u ko'p katta xayrlik va savob ishlarni qilyaptilar. Bugungi O'zbekiston bu yangi O'zbekiston. Haqiqatan yurtboshimiz Shavkat Miromonovich ulug' inson. Bugun O'zbekistonni tan olmoqda butun jahon. Qo'shnilar bilan berk darvozalar ochildi. Yangi O'zbekiston poyiga gullar sochildi. Yangi O'zbekiston uchun chin qalbdan xizmat qilaylik. G'iromlik qilmasdan berilgan vazifalarni halol va pok bajaraylik degan so'z bilan aytishga men haqliman. Yoshlarga murojaat qilib aytmoqchiman. Ishlanglar, mehnat qilinglar, mehnatdan qochmanglar, halol bo'linglar. Xo'pmi? Ota-onalaringizni hurmat qilinglar. Xalqimiz, elimiz tinchlik uchun mehnat qilinglar. Albatta bizlar hamesha sizlarda duo qilamiz. O'ylaymizki, albatta O'zbekistonimiz bundan keyin ham yana gullaydi.
yaşınaydı, obod buladı, halkımızda turmuşu faravon buladı. Ma'lumot uchun 9 may xotira va qadrlash kuni munosabati bilan mahalla xayriya jamoat fondi viloyat bo'limi hamda uning tuman bo'limlari tomonidan viloyat bo'ylab 75 marotaba madaniy va ma'rifiy tadbirlar o'tkazilishi rejalashtirilgan. Shuningdek, mahallalarda 35 marotaba ikki avlod uchrashuvlari o'tkazildi. Uchrashuvlarda 38100 nafar aholi vakillari ishtiroki ta'minlandi. 10 nafar yolg'iz qariyalarga, 14 nafar 2-chi jahon urushi qatnashchilariga, 63 ta kam ta'minlangan oilalarga, 169 nafar nogironligi bo'lgan fuqarolarga jami 56,982,000 so'mlik moddiy yordam ko'rsatildi. Xotira muqaddas shiori ostida madaniy ma'rifiy tadbirlarni tashkillashtirishda faol ishtirok etildi. Viloyatda xotira va qadrlash kuni munosabati bilan tashkil etilayotgan tadbirlar davom etmoqda.